Xo'p, bolalar, bu Telegram kanalimiz. Telegram kanalga bemalol o'tib olaverasizlar. Telegram kanalda kunlik kupon или har xil hamma narsa tashlab boriladi. Shu kontoralar, APKlar ham hammasi bor. Bolalar, bu o'tgan videomiz, har bitta videoda 100 dollardan bittadan g'olib aniqlayman degandim. Bolalar, sharti videoga просто так layk bosib, kommentariy yozib ketinglar, bo'ldi. Sizlardan jalab boshqa hech nima kerak emas. Просто так 100 dollar yutib olishinglar mumkin. Xo'p, continue. 28 ta kommentariy yozilgan xolos videoga. Bu degani вообще shans oz deganida yutib olishga. Xo'p. Assalomu alaykum. Na o nasib qilsin bizga ham. Kiyovsav 71. Jigarim, menga Telegramdan просто так yozing, любой kontora ID yokida kartangizni tashlab bering, 100 dollar tashlab beraman. G'olib bo'ldingiz. Просто так layk bosib kommentariy yozganingiz uchun. Jalab zo'rmi? Zo'rda. Bo'lmasa bolalar, hammaga rahmat, joninglar sog' bo'lsin. Xo'p, bolalar, nima gap, charchamayapsizlarmi? Bolalar, bugun Games o'yinlar summa ko'tarish 760 ming summa bor. Так, boshlanishiga hop, kart var, shu yerda 2x qiladigan o'yinlarni o'ynaymiz. Bolalar, kanalda yangimisizlar, подписка chani dirsillatib qo'yinglar. 360 ming uraylik boshlanishiga. Bitta победа bor. Yana bitta o'xshaydimi? Yaxshi, ikkita победа bor bolalar. 1,5 million bolalar, bu meni pulim emas, bitta подписчиг imizni puli. Так, короче, aytib beraman hozir nima bo'lganini. TBC bankdan kredit olgan. 60 million, davlat ishida ishlayman dedi. 60 million kredit olgan. Tushib qo'ygan shu o'yinga. Bola, bu o'yinlarda kreditga, qarzga o'ynashni hech kimga tavsiya qilmayman. Hozir ham iloji yo'qligidan aytgandim, mayli, qo'ldan kelgancha dedim. Shu joyni ham riskiga rozi bo'lgani uchun o'ynab beraman. 60 million atrofi ko'tarish kerak ekan. Bolalar, qarzga o'ynamanglar bu o'yinni umuman. Qarzga kredit olib o'ynashni umuman unutinglar. Endi o'ynashni o'zi xato yo'q, просто так o'tib ketyapti. Короче, chiqamiz bolalar. Так, dice qani? Dice o'ynaylik. Voy бля. Dice bor edi-da shu yerda. Mana. Нормальный summa ko'tarib yuboramizmi bola bugun, nima demadinglar video davomida? 280 ming. O, bitta победа. Ikkita, oy, 9. Окуп. Foyda. Yedim endi. Бля. Yaxshi, yana bitta. Yaxshi. Yaxshi. 3 million ko'tarib oldim bola. Dice'da проверка qilib ko'ringlar. Shu video 2 minut ichida shu 3 millionda пока yomon emas. Olma. 60 dan. Бля, bitta 349 koeffitsient bo'larmikin? Umuman ushlamaganman 349 da. 69 ushladim eng kattasi. Так, 670 11. Бля, 27 dedim, сразу 480 ming. Oy jalab. Onasini ko'rsin boru. O'yinni shunaqa ko't xarakteri borda. Bola, 2 million 700 ga qaytarib chiqdik. Voy бля, yomon risk bo'ldi o'zi hamchi. Lucky card kiramiz. Так, 30 dan 60 dan 3 ta chillikka. Keyin sersaga dagon bo'ladi, 3 ta chillik bermasa. Так, sersaga. Oy, yaxshi. Summani qaytaruvdi. Endi 120 ming g'ishtin yana bitta. Bir. Ikkita. G'ishtin bermasligi не может быть bu. O'yinni qaranglar. Oxiri berdi. Yaxshi. Qizil. Yaxshi. Bilasiz, g'ishtin double keldi. Yaxshi. Короче, bola, 4 millionga olib chiqib oldim. Videomiz 3,5 minut topdi. Scratch card 60 dan 6 koeffitsient bor. Пока bu yog'i bergan summani qaytarib oldi. Bitta 2 koeffitsient bersa, dagonchani boshlaymiz. Bola, Telegram kanalida розыгрыш ketyapti. Так, 4 ta Redmi 15 plus 100 million so'm pul. Бля, 2. Undan tashqari shu videoga bitta like bosib, kommentariy yozib qo'ysanglar ham розыгрыш aniqlab ketamiz. G'olib yaxshi 6 million. Boshqalarga o'xshab jalab 70 ta kontorani registratsiya qilib kelinglar demayman. Просто так shu videoga like bosib, kommentariy yozib qo'ying, bo'ldi jala. Har bitta videoda 100 dollardan g'olib aniqlab ketaman. Qani ketdik. 1 Jallab 2, блядь. Qo'shib yuborasan bitta 8, 15 любой. Balla. 6 yaxshi. Yaxshi. Bola chiqamiz, счёт imiz 6 million so'm ko'tarilib oldi. Maydalab maydalab, sekin sekin bu yerda tezlik kerak emas bolalar. Bular punkt qanaqa o'yinigini? Shunaqa o'yinlarni ham проверка qilib o'tib ketamiz endi. Ha, o'ynaganman, bo'ldi. 50 ming so'mdan qarang. E bular. 7 tushsa nima bo'ladi? Hozir bilamiz. 3 ta wild 80 koeffitsient ekan. Ey jala 10 ming so'm ekan bu 3 ta 7. 2,5 ming. Ey jala men 5 ming urmayapman, 50 ming uryapman, he. Yana 2,5 ming. Valla o'yin просто так издеваться qilyapti odam. Xo'p, 6 million summa bor. Poker. Shuni ham ozgina gazini beraylik 80 ming so'mni. Tak, minus Ballamo 5 bor, yaxshi. Hozir dagon qilamiz bolalar, bitta 10 koeffitsient olamiz. Joyiga 280 mingdan ketdik. 1 2 ta J 10 bor mana aytganimdek bolalar, 7,5. Yana bitta qo'shish kerak bunga, yo 5 yo 10. Jalab 2 ta A. Davay jalab bitta 10 yo 5. Ikkitadan bir xil. Voy bila. Yaxshi 5 aytganimdek. Okup. Voy bila. 2 ta 4. 2 ta A dan keyin har doim o'qib beradi o'yin. O'ydod. 12 million so'm bittada chiqamiz bolalar. Videomiz 6,5 minut ichida 12 million. Maydalar faqat bir chekkadan o'yinlarga ilashib-ilashib sekin-sekin ko'tarib chiqamiz. Unaqa shoshilish kerak emas. Ravno undan ko'ra shundan bitta olganim yaxshida, o'ta mo'tadil bo'ladi. 60 ming bo'lsa 300 mingdan 150 ga. Tak 7. 87 dan baland, billa endi past tushadi. Uy yaxshi 14 million 700. Bo'lar ekan u haromi. 3 kuch ham tushib bo'ldi. Qanday bosdim o'zim ham bilmayman. 3 5 chusga bosdim shu 3 ta boru. 51 ga 81. Oxirgisi va bo'ldi. Bola 26 million so'm ko'tardim summani. Paka yomon emas. Endi qo'ldan kelgani shu bo'ldi. Хотя бы 30 ga beray akaga. Yarmini o'sa ham yopib tursa, bila to'g'risi bila hozir oqqizib yuborib akaga oldida hijolat bo'lgan 30 million so'm summa ham yomon emas baribir. Vampirmi hozir bu Padettinatmi birorta o'yin o'ynab 30 ga olib chiqib beraman. To'g'risi men ham hijolatda jalab oqib ketsa. Birovdiki jalab birovnikida baribir. Voy bila 0903 ma wildlar ko'pligini qaranglar, lekin Milichovga pullar ilashib berdi-da bu. 26 paka o'zimiz summaga qaytib chiqdik. 300 mingdan uryapman, lekin bitta ham normal X yo'q. Demak nima qilamiz? 600. Bila qizil yo'q, ko'k yo'q. Tak. Uy, bila, ma o'yin i jalab. Nechi bu? Hammasi mayda koeffitsiyentlar. Yo yaxshi, 1 million 440 ming. Paka 23 700. O'ydod 28 da mana. 28 million 600. Oxirgisini ham urdim, qani. Ya bo'lar ekan, bolalar boshqa o'yinga o'tib, aylantirib qo'yamiz. Зелёный tush. Bola 28 million 450 ming so'm summa bor. Tak, nima qilamiz? Ozgina vampir uraylikchi, ha? 30-35 olib qolsa yaxshida akaga. Bolalar, qani boshladik. Telegram kanalga o'tib qo'yinglar. Bola bu kontoralarning hamma yangilangan versiyalari Telegram kanalda bor. Telegram kanalimiz profil shapkasida ili video boshida qo'yib ketaman. Bolalar videoga просто так Bitta like bosib, kommentariy yozib qo'yinglar, $100 olib bo'lib qolishinglar mumkin. Yo'q joydan. Hali 70 ta kontoradan registratsiya qilib kelmanglar. Balla. Onasini emsin. 205 ming. 215 ming. Так. Voy bila 2. Shu joyiga bolalar 90 ming so'mdan bitta usha olamanmikina? 27 gacha urib ko'ramiz. 10 tani ichida bitta usharmiz, хотя бы ikkitalik. 27 ming. Oy, yaxshi. 29 million 300. Короче, 300 ming so'mma bor qoldi. Buni scratch card o'ta azartni olib ketadi. 30 million so'mga 700 ming so'mdan ko'tarib berdimmi? 800 ming so'mmidi? Нормальный summaga ko'tarib berdim. Bo'ladi-da, блядь. Yarmini yopib tursa ham qo'ldan kelgani shu bo'ldi. Yaxshi, 600 ming bitta uray, shuni o'tib ber. Shuni o'tib bersin. Yutdim menimcha. По-моему, ничья, блядь. Voy haromi. Yaxshi, o'zimiz summa. 7. 6. Voy бля. 9 ga 17, 21. Shunda o'tib bergin, jala bitta. 20. Bolalar o'yin akkauntda azart yondi, ishoninglar, mana endi уже minus ketyapti shu tam. 19. Aytyapman-u, akkauntda azart yonib oldi. Balla. Voy jalab, 21 qilib olyapti yo'q joydan. Voy onangni emmagur. Chichiverdim bor-u men hamchi. Balla ko't ekan o'yin, onangni emmagur. Balla 19 25 10 ga 14 26 yarim 28. Yutdimmi? Yaxshi bolalar, 29 million 580 ming. Ey jalab, bu pulga olib chiqquncha bila. Voy bala, tushib qo'ysam, mendan hijolat odam yo'q edi-da oldida. Undan ko'ra bila 29 million 800 30 million bolalar, menimcha 30 million so'm summa yetadi. Vivatini ham hammasini tashlab berganlarimni ham Telegram kanalida tashlab boraman. Bolalar, hammaga rahmat, joninglar sog' bo'lsin.